Obunachilar, lentali дробилка larimizdan yetib keldi. Juda ko'p darajada emas, bir 3 tami 4 dona bor. Lentali дробилка mizdan yetib keldi, akalar. Ko'p akalarimiz so'rab tushgandi. Lentali дробилка mizdan yetib keldi. Xo'p. Pichoqlariga keladigan bo'lsak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 qatorlik Jaguar qilib beradi. Oldida ham, pastida ham pichoqlari bor. Ko'rishlari mumkin. Mana tagida ham o'zi kesib beradigan darajada pichoqlari bor. 1,70lik shu eng katta variantda esa motorlari ikki xil variantda. Hop, motorlari 3 kilovat, 3 kilovatli, 2,5 kilovatli motorlar qo'yilgan. O'zi бирка siga 5,5, 6,5 yozib qo'ygan. Narxlariga keladigan bo'lsak, narxlari 5,5 million, 5 million so'mdan beriladi. Uzilib ketsa buni seplari bor. Shu lentasi kerakda. Lentasi mana original Bo'lmay lentalar topilmaydimi? qo'yilgan. Eski bozorga o'tib shu yerda topamiz. Pichoqlari Qayerda mana u? ko'rishlaring mumkin. Печать li. U nimaga nima sotib bozorga boramiz? Печать i bor pichoqlarida shu original olti pichoqli qo'yilgan. Narxlari 5,5 million. Ana 5 metall bazani million oldidagi so'mdan bozor. beramiz. Hop, дробилка so'ragan akalarimizga самодельный дробилка larimiz ham bor. Hop, заводской so'ragan akalarimizga заводской larimiz ham bor. Заводской larimiz 3 million 200 dan 3 million 800 ming so'mgacha. Дробилка larimiz 2,5 million so'mdan 3 million so'mgacha bor. Kimga qiziq bo'lgan bo'lsa, telefon raqamlarimizni qo'yib qo'yamiz. Telefon qilishlari mumkin. Manzilimiz Qo'qonda.